Bugungi kunda sayyoramiz iqtisodiyotini asosiy qismini mablag' bilan ta'minlab, shuningdek, ko'pchilik odamlarni ish bilan ta'minlab turgan kompaniyalar mavjud. Ularning aksariyat qismi inqirozga uchrasa kattarog'i yoki badavlati darhol uni sotib olib o'ziga qo'shib qo'yadi. Dunyoda shunday kompaniyalar borki, ular xususiy direktorlar kengashi orqali boshqariladi. Yana birlari esa aksionerlar tomonidan idora qilinadi. Turfa olam hozir sizga yer yuzidagi eng badavlat bo'lgan kompaniyalar haqida ma'lumot beradi. Samsung Janubiy Koreyaga tegishli mazkur kompaniyaning bugungi kundagi bahosi 37.9 milliard dollar. Uning hozirgi kundagi smartfonlari va uyali aloqa telefonlari, shuningdek noutbuk, televizor, konditsionerlari butun dunyo bo'ylab o'z mijozlariga egadir. Bu kompaniya so'nggi kunlarda jahon bozorida Amerikaning Apple kompaniyasi bilan raqobatdosh sanaladi. McDonald's Amerikaning tez tayyor bo'luvchi ovqatlanish shoxobchasi bo'lgan mazkur kompaniyaning hozirda 100 ta davlatda 700 ga yaqin restorani 70 million o'z mijozlariga xizmat ko'rsatyapti. Kompaniyaning bugungi kundagi narxi 40 milliard dollar. IBM Bu kompaniya asosan barcha turdagi kompyuter, noutbuk va planshet, shuningdek uyali aloqa telefonlariga ham dastur kiritish, xususan dasturlash bilan shug'ullanadi. IBM jahon bozorida faqat 2013-yilga kelibgina eng kuchli yo'qotish qildi. Shungacha esa u o'zining raqobatdoshlari hisoblangan Microsoft, Apple va Intel kompaniyalaridan ancha oldinda sanalgan. IBM ning hozirgi kundagi narxi 49.8 milliard dollar. Coca-Cola. Ushbu kompaniya savdo belgisi nafaqat bugun, balki paydo bo'lgandan buyon sayyoramizning qariyb barcha mamlakatlarini o'ziga qaratgan. Mazkur kompaniyaning hozirda jahonning ko'plab mamlakatlarida o'z zavodlari faoliyat olib bormoqda. Coca-Cola kompaniyasining bugungi narxi 56 milliard dollarni tashkil etadi. Google. Bu kompaniya internetda izlash dasturi bilan yer yuzini egallagan. Google kompaniyasining tashkil topgan davridagi narxi 1 million dollarni tashkil etgan bo'lsa, 2016-yildagi narxi esa 65 milliard dollarga borib yetganligi uning qiymatini baholab beradi. Microsoft. Ushbu kompaniya insoniyat tarixida chinakam yangilik yaratgan kompyuterlarga operativ dasturlar kiritish bilan shug'ullanishi va bu borada jahonda yetakchi o'rinda turishi hech kim uchun sir bo'lmasa kerak. Microsoftning hozirgi narxi 69.3 milliard dollar bo'lib, u 2014-yildan keyin o'z o'rnini jahon bozorida yanada ko'tardi desak to'g'ri bo'ladi. Apple dunyodagi eng badavlat va qimmat kompaniya hisoblangan Amerikaning Apple kompaniyasi bugungi kunda 175 milliard dollarga baholangan. Ushbu kompaniyaning asosiy daromad manbasi bu uning ishlab chiqarayotgan noutbuk va smartfonlari shuningdek planshetlaridan kelayotgan mablag'lardir.